agar sizga hech qanaqa xusumatim yo'q, birinchidan odamiylik tarafdan, blogerlik tarafdan hech qanaqa xusumatim yo'q. Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Nodir Jumayev. Aziz do'stlar, ko'pchilik ushbu Nursulton Ro'ziboyev hamda Altinbek o'rtasidagi jangni tomosha qilgan bo'lsa kerak va ushbu munosabatga ko'pchilik o'z fikrlarini bildirgan, kommentariyalar yozilgan. Lekin ba'zi bir blogerlar har xil videolar chiqarishyapti. Men ham birinchilardan bo'lib ushbu videorolik haqida o'z munosabatimni bildirib video qilgan edim ushbu jang haqida va Iskandar Makedonskiy degan bir blogger o'rtog'imiz, ya'ni kasbdosh deymizmi, o'sha bola ham video qilib chiqargan ekan. O'sha videoni tomosha qildim. U videosida tanganing ikki tarafini ko'rsatmoqchi bo'lib video chiqargan ekan. Bu juda ham yaxshi, sababi tanganing ikki tarafini har doim ko'rsatadigan blogerlar ko'paysin. Hozirgi videomiz Iskandarni gaplariga ozgina reaksiya bo'ladi. Nimaga bu haqida reaksiya qilyapman? Sababi balki unda shunaqa hissiyot yo'qligi uchun balki shunaqa gaplarni aytgan bo'lishi mumkin. Hozir qisqa videolarni qo'yib ko'rsataman. Birinchi bo'lib o'sha sudya bayroqni otganligi haqida, ya'ni nimaga bunaqa narsalar kelib chiqayotgani sababini boshidan sizlarga yana tushuntiraman. Bundan oldingi videomda ham o'sha haqida video qilib, bayroqni otganlari hamma videolar bor. Kim ko'rmagan bo'lsa, to'liq ko'rishlaringiz mumkin. Mana aziz do'stlar, videoni tomosha qildingiz. Mana shu hamma narsa mana shu studiyani mana shu otgan bayrog'idan boshlangan. Ya'ni studiya O'zbekistonni bayrog'ini otib yuborgan Nursulton Ro'ziboyev bizning pahlavonimiz. O'sha jang paytida yutdim deb yutganini o'zi aniq bilib, keyin bayroqni hilpiratmoqchi bo'lganda studiya nimanidir tushunmaganmi bilmadim, o'ziga ayon endi nima bo'lgani. O'shanda keyin bayroqni otib yubordi. Undan keyin yana o'z kechirimlar videolarini ham chiqardi, lekin o'zi pozna bo'ldi. Hozir Iskandarning gapidan ozgina eshitamiz. Ну, давайте, do'stlar, bir narsaga e'tibor beraylik. Da, men zarang aytib o'tay, bu yomon neprofessionalizm, ya'ni o'z sohasini professional darajada olib bormaydi deb xulosa qilishga to'g'ri kelib qoladi bu shu videodan keyin. Bu ne professionalizm emas, aka. Bu professionalizm emasligiga hozir bir narsani aytib o'tmoqchiman. Qachon odam professional bo'lmaydi? Ya'ni o'zini ishi bo'yicha professional bo'lmasligi mumkin. Lekin, ya'ni qanday? Siz bir ish qilyapsiz, bu siz yaxshi o'sha ishni bajara olmayapsiz. Bu sizni professional emasligingizdan dalolat. Lekin bayroqni otishga bu professionalizmni nima aloqasi bor? Ne professionalizmni? Bu bayroqni otishga hech qanaqa bu neprofessionalizmni aloqasi yo'q. Neprofessionalizmni sababi qanaqasini o'zingizga ko'rsatib berishi mumkin. Ya'ni o'sha Nursulton Ro'ziboyev oyog'ini qayrayotgan paytida u Altinbekni qo'lini urganini, o'sha Altinbek oyog'iga Nursultonning oyog'iga urganini ko'rmagani bu neprofessionalizm bo'la. Atak bu bayroqni otishga qanaqasiga u professional bo'lmasligi, bunga nima aloqasi bor professional bo'lishni? To'g'rimi? Yo'siz Assalomu alaykum, hurmatli mekandoshlar, jana internet qo'llovchilari, jana O'zbekiston Respublikasi elchilari. Sizlarga kechagi Nursulton Ro'ziboyevning obrashiniyasi haqida aytib ketardim. Qisqacha al yerda biroz tushunmasliklar bo'lgan bo'y vaqtida. Tushunmagan negizinde ular shol flagni bo'y vaqtida buttelektile ikkinchi raund boshlayin deganda ular berib solishgan. Biroq men aytib tushundirganim ikkinchi raund boshlanadi. Hozir turmes qultasin desem aytib tushunsan da, men tushunmay qo'ygan. Ошол себептен ыргытып берген флагын кайра аларга кайтарып берип койгом. Анан ошо флаг жөнүндө сөз болот тур, флагды ыргытып берди деп мен ар бир мамлекеттин флагын терең урматтайм, сыйлайм. Кыргызстанды кандай сыйласам да Өзбекстан мамлекетин ошондой сыйлайм. Бизге коңшу, бир тууганбыз. Кошо жашайбыз, жашообуз бир.
Эгер Турумбек түшүнбөй калсаңыздар, эч кандай жаман ой жок ал жерде. Турумбек баарыңардан кечирим сурайм. Туура кабыл алыңыздар. Бул спорт чөйрөсүндө гана боло турган нерсе. Рахмат сиздерге, туура кабыл алыңыздар. Эч кандай жаман нерсе жок болгон ал жерде. Ну, давайте упорно будем элегу, байрого отварда нихуй наказат кылыш керей. Ну, буны коллеги судьяла хал кылат, достар. И давайте бир гапга общего элегу, все. Узыны консягмент шуны бейтті ма, айты бутты узыны фикрыны и нама хақыда буганлыгыны. Майлы аке, гап йоқ, сізні гапызды қошыламыз. Уша сөз айткенде судьялар хал қалады. Хамма нарсан судьялар хал қысын, нема гап, нема сөз, нема гап, байроқтың отты хамма-хаммасыны секен-секен уша интервью қылады, нема қысыям, түшінтіріп, халы хаммасын дакасат қып берады. Лекен деген жой бар, нема гап, уша судья бірінші бөліп чемпионнан байроқтың тортып алып оты барды. Қанақы сізге сіз жақылы шықмайды. Qachonki jahlingiz chiqadi, siz vataningizni sevsangiz, bo'yni aytib o'tganimdek, qachonki davlatingizni sevsangiz, shundagina sizning jahlingiz chiqadi. Hali ham Nursulton Ro'ziboyev o'sha paytda sudyaga hech narsa qilmadi. Agar bir salgina devonaroq bola bo'lganda bor-ku, u sudyani dabdalasini chiqarib tashlagan bo'lardi o'sha paytda. Hali ham Nursulton Ro'ziboyev anchagina o'zini bosib, hech narsa qilmasdan texagina kutib turdi. Agar boshqa bir ronda bo'lganda yoki men bo'lganimda edi o'sha Nursulton Ro'ziboyev o'rniga bilmayman o'zimni bosa olmasdan o'sha sudyani bemalol urgan bo'lardim. Menga nima bo'lgan bo'lsa ham bemalol urgan bo'lardim. Ya'ni bemalol deganim qo'rqmasdan urgan bo'lardim demoqchiman. Urib tashlay olmasam urgan bo'lardim o'sha sudyani bayroqni otgan uchun. Chunki bu bizni davlatimizga bo'lgan, siz balki bu narsani tushunmasligingiz mumkin. Bu hissiyotda, bu hissiyot. Vatanni qachonki inson sevsa, bayrog'ini sevsa, shundagina hissiyotiga berilib, reaksiya berishi mumkin. Undan keyin premoyda o'sha gaplarni gapirdi bu. O'sha paytda hali ham hech narsa qilmadi. Agar o'sha vaqtda shunaqa bo'lganda katta vayna bo'lgan bo'lardi Qirg'izistonliklar o'rtasida. Ya'ni bir o'zi qolib ketib 1000 kishi, 2000 kishi bilan urushga bir nima bo'lgan bo'lardi o'sha paytda. Hali ham hech kim hech narsa qilmasdan texagina o'sha paytda sharoitni tushunib chiqib ketdi. Nursulton Ro'ziboyev o'zining Instagram sahifasida aytib o'tdi. Bular isqirtlar, unday-bunday degan gaplar bo'lib o'tdi. Ну, а сіле неману күтудларын кейін Қырғызстонды тұрғанлар, или Қырғызстонды яшайды көрлай, или вапши Қырғыз мүлләттіге талықылы одамлар жейм ұтырадыды бөлілдарын. Ну, конечно, вот өзінің реакциясын айтып өтті, блогерлер ва бошқа-бошқа кішілер потихонечку айтып өтті, де, бұл вапши қойет қыған, не қыған деп. Нема деймен, вот икінші томонны не профессионализмді айыблап тұрып, бұл томонны вес халқы қошып айтты деп. Ну, одамым, конечно, ұша бірінші интервьюсіда пайысынені беріп өтмегенді Нұрсултан Ro'ziboyev. Қайырдан олай апсы, Искендер, мұнақы гәплерді мен төрісі интернетті бұрын жойге сөте деген бөлсі, менге адресіні айтым, мен мұнақы гәплерді төрісі бірінші марта ешішім. Ну, конечно, сіз ойлагенчалік еместі. Сабабы, шунча гәп, шунча воқия бөгенден кейін қарайын, тасавар қылайын. Сіз ютуб тұрып, kamarni ololmayapsiz. Yutgansiz, lekin kamarni ololmayapsiz. Ikkinchidan, sizni 1000 kishi talpaga olmoqchi bo'lyapti o'rtaga. So'kish, har tarafdan so'kishlar eshitilyapti. Faqat so'ka-so'k bo'lyapti u yerda. Uchinchidan, bayrog'ingizni tortib olib, qo'lingizdan uloqtiryapti. Ну, qanaqasiga siz yo'lga ketyapsiz, shu narsalarni eslamasdan, shu gaplarni oddigina hali ham so'kinish emas, qattiq so'kinganlari yo'q. Oddigina bir yumshoqroq qilib so'kdi. Agar siz o'shanaqa narsaga tushib qolganingizda, u narsaga tushmasdan qanchalik so'kinasiz. Hozirgi ham bu videoga bildirayotgan reaksiyangiz juda ham spokoyni. Ya'ni hokim bilan gap atvet qilganingizda ham bunchalar spokoyni bo'lmaganingiz, bilmam nimagadir, lekin hozirgi bizlarni bayrog'imiz otilganiga bunaqa vaziyatga tushganimizga siz bemalol reaksiya bildiryapsiz. Bu sizning albatta shaxsiy fikringiz. Va vatanni sevmasligi haqida yana bir gapni aytib o'tmoqchiman. Искендер, яна көңіліңізге алмаң, ва қапа ән бөмәң, видеоге ойлемәңгіз қытырап кемайды, сіздің видеоларыңыздан үшілет еткенім үшін, тоғыры түшінәсілер деген өметті мән, табек ке, хоча кеймәсіз, әгер сіздірәк тәшілер деген. Сіз таджикистонлексіз, тоғыры ма, таджикистонлек өзбексіз, лекен Россия фуқарасыз. Хозыр сізні, мән шу ватанны, мән шу үште ватанны, мән Өзбекистанны байроғы отылды, ну, нечего еш нәрсе демадыйыз. Агер Таджикистан бұлан Россияны байроғы отылсыз, шынақы реакция білдірмейсі мі? Сізге бітті сауалымды, агер жауап берасы мүй оқымын, бүнен білмадым. Енді еш блогер сұпатыды менің ответ там қалышыз керек емес. Просто так, коментария, ке инстаграмым бар, өші нәқы нәрсаларға язысаңыз қанмайлы, бұ менің лишне өзімді сауалым сізге.
O'ylaymanki, savolim sizga og'ir botmadi. Yana bir qirg'izistonlik kickboksyor. Давайте мы видеоны көрейлік. Розубаев Нұрсұлтан, сен мен үйімді сый көріп жүрген баласың ғой. Мен сыйымды, мен тамағымды жеп, аузымды толтыра, боққа толтыра алып сөйлепсің. Сен башыңда ме жоқ, башың іші көмкен, осыны біліп ал. Сен қанша деген мекендесің, өзбек ұлттар біздің территорияда жасайды, сен оны ұмытқан жоқсың ғой. Сен оны ертеңгі күн ойлаған жоқсың. Сен шакал екенсің. Сен шакалшы іш қылдың, ішіңе жауап бер. Сен ойлаба, кешірім сұрап құтылып кетемін деп. Мен сенімен жолықсам, қай жерден боласың, мен сені матыр боламын. Осыны көріп ал. Мен Дастан Саршай, мен сені бойға шақырамын. Мен 70 киломын өзім кикбоксын. Мейлі кикбокс десең кикбокс, смешанный десең смешанный. Мейлі күреш десең күреш. Любой жақтан мен сенің пойысын келтіремін. Таяқша өле жүрсің ғой қырғыздардан. Сен ұмытпа, сен тарихты қара. Қырғыздар қырғыз екен деп дүниені бағынып жүргенде сен өзбек ұлтында Орзубаев, сілер кухняда қырғыздарға тамақ дайындап жүргенсіңдер. Еркек болсаң, бойға шық, намызға бекем бол. Бірақ Ахматтың лигасының Bu ham o'zini fikrini aytib o'tdi i orada qaysi gapida именно shu gapi bizlar urushib yurganda polov bo'lganda sizlar ovqat qilib yuruvdilaring, taom tayyorlab yuruvdilaring deb. Ну, это же тоже некрасиво. То есть bir kishining neprofessionalizmda xalqqa urush chiqarapsan deb turib, o'zi yana xalqqa tegadigan gapni gapirdi. Xotti даже o'sha haqiqat bo'lsa ham, xotti даже o'sha narsa bo'lmagan bo'lsa ham. To'g'ri, bu siz aytayotgandek bo'lishi mumkin, lekin yana bir marta aytaman, hissiyot degan narsa bor insonda, hissiyot, vatanni sevuvchi. Mana shuncha insonlarga sharmanda bo'ldimmi yoki sharmanda bo'lmadimmi degan o'ylovlar bo'ladi mana miyada. Ya'ni bu vatanga bo'lgan muhabbatini bildiradi. Shuncha paytdan beri urush qilib kelyapti. U yerga borib ham yutib, ham kamarni ola olmasa, ham bayroqdan ajralsa, ham shuncha so'kish eshitsa, konechno sizga atvet qiladi-da, bunaqa gaplarni gapiradi. Yana aytayapman sizga. Men kickboksyoringizga keladigan bo'lsak, kickboksyorda bor-ku. Bu kickboksyor oldin bilmayman, unga boshqa balki hech kim urushmaydigan odam topilmagandir, balki Nursultonga atvet qilyapti. Balki shunaqa bo'layotgan bo'lishi ham mumkin. Nu kickboksyor bo'lsa o'ziga, bizaga farqi yo'q. Biz glavnisi yutdikmi? Yutdik. Videoda bu narsa ko'rilganmi? Ko'ringan. Tak shu biz g'alaba qozondik va bunaqangi har xil gaplarni keragi yo'q. Va Iskandar sizga ham bir gapni aytib o'tmoqchiman. Bundan keyin shunga o'xshagan videolar chiqarayotgan bo'lsangiz, iltimos qilardimki, shu gaplaringizga ozginagina bo'lsa-da e'tibor berishingizni so'rab qolaman. Agar sizning hech qanaqa xusumatim yo'q, birinchidan odamiylik tarafdan, blogerlik tarafdan hech qanaqa xusumatim yo'q, prosta tak mana shu gaplaringizga o'zimga bo'lgan reaksiyamni sizga bildirib o'tdim. O'ylaymanki, buni hamma to'g'ri tushunadi, to'g'ri qabul qiladi degan umiddaman. Va meni kanalimda hech qanaqa reklama yo'q, shuning uchun bemalol like ni bosishingiz mumkin, bu like bosishingizga arziydi. Agar videolar yoqatgan bo'lsa, bundan keyingi videolarimni ham tomosha qilmoqchi bo'lsangiz, albatta kommentariyaga albatta kanalga podpisatsiya bo'ling. Agar o'zingizda qandaydir fikringiz, izohingiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldirishingizni so'rab qolaman. Sizlar bilan sog'lik va boylikda ko'rishguncha, xayr deb qolaman. O'zbekiston nomer adin.